Assalomu alaykum, qadrli do'stlar. Uy, xonadon, ishxona, tashkilot, biznes joylaringda patologi bor. Xohlasang, mana tunuka fon go'zal qilib, high tech deysizlarmi, klassik, любой variantidan qilib berishadi. Undan tashqari trend bo'layotgan MDF patologlarni ham akalarda bir-biridan go'zal har xil turlaridan, naqshinkor deysizlarmi. Buni ham, aka, haligi modasi ko'pmi? High tech desa high tech. Fasonlari ko'p. Ha? Fasonlari Assalomu ko'p. alaykum. Alaykum assalom. Akajon, Rahmat o'zidan. yaxshimisiz? Xo'p, bu akamizda hozir bir ikkita ishlarni ko'rsatib beramiz. Birinchi xonadon. Nechta joyga boramiz hozir? To'rtta joyga boramiz. To'rtta xonadonga borib ko'rsatamiz. Qaysi biri ma'qul kelsa sizlarga, aloqaga chiqaverasizlar. Video davomida narxidan tortib turlarigacha ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Buni nomi nima, aka? Keng, mana shu yaqinroq ko'rsatib beringchi. Buni nomi MDF patolog. MDF patolog, a? Aha. Zo'r. Hozir sizga quruq joyni ko'rsatsa bo'ldi, reka peka hammasini o'zingizdan qilib olib borib berasizmi? Jami hamma yo'g'i ichida bo'ladi. Aha. O'zini fasoniga qarab, Usta haqqi yo'q, materiali hammasi hamma ichida yo'q, ketadi. леса pesa hamma yo'g'i ichida. Bo'ldi. Hop, mana hech yo'q aytishimiz kerak, taxminan narxini aytish kerakda. Mana shu qanchadan bityapti? Mana shu 450 ming so'mdan bitgan. Kvadratiga. Kvadrati. Hop. Hamma yo'g'i ichida. Joyiga qarab narx o'zgarib qolishi mumkin. Joyiga qarab. Ha, misol uchun, voha tarafroqdan chiqsa, sal qimmatroq bo'lib qoladi. Sababi yo'l kira bor. Bu yerda ishlaydigan ustalar ham uyidan, oilasidan uzoqda bo'ladi. Ular ham baribir har doimgi summaga ishlamaydi. O'sha hisoblaridan olib, picha picha narxi o'zgarib qolishi mumkin. Ammo juda go'zal chiqdi. Bu yoqni bitta ko'rsatib qo'ying. Keyin narigi xonadonga o'tib ketamiz. Xullas, необычный, boshqacha. Chiroyli chiqibdi, aka. Rostdan zo'r chiqibdi. Bu уже ikkinchi marta qilyapmiz ishda bu akalar uyda. Ha, ikki marta, ikkinchi marta qildik bu yerda. Qaranglar, zo'r chiqibdi, akalar. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Hozir narigi xonadonlarni ham bitta ko'rsatib beraylik. Yoqsa, nima deydi? Sizlarga ko'ngildagi fason bo'lsa, o'shani mana shu standisini ham qilib berishaveradi. Mana tunuka fonlarimizni ham bitta ko'rsatib qo'yasiz. Oxirigacha ketgan. Qarang. Tunuka fon hamda MDF patologlar xizmati. Bo'ldi, uzr. MDF patologlar nafaqat tashqariga, ichkariga ham doddirkan. Qani, ketdik. Aka, gap yo'q. Bu nechi xil turi bor buni o'zi? Aka, bir 50-60 turi bor. O, qaranglar. Go'zalni. Yerdagi kattaligini qaranglar, balandligini qaranglar. Material va xizmati hammasi ichida 350 mingdan 450 minggacha. 450 minggacha. Xo'p, ketdik. Mana bu xonada, mana bu xonani ham bitta ko'rsataylik. Mana shu yerga bitta kalla suqib yuboringchi. Ha, qarang. Odatiy patologlar jonga tekkan bo'lsa, boshqacharoq, необычный xohlaganlar uchun marhamat, variant bu ham zo'r ekan, aka. Bu akalarimizni qo'li gul ekan, tunuka fonni ham o'zlari qilib berishaverar ekan. Bitta xonadonni o'zida ham MDF patolog, ham tunuka fon xizmatlari. Sveta muzika kolonkalari bilan ham qilib beramizmi, aka? Mana shu holatida qilinadi. Qanchadan boshlanadi narxi? 130 ming so'mdan 180 minggacha bo'ladi Tushunarli. narxlarimiz. Buni fasoniga qarab Fasoniga narx qarab. o'zgaradi. Da. Zo'r, akalar, ma'qul bo'lsa, yoqayotgan bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Ishga javob, xudo xohlasa. Javob ishga. Bo'ldi. Necha kunda bitadi? Necha kunda qo'llaring tegadi? Hozir заказ tushsa, misol uchun. Hozir заказ tushsa, bir oy 15 kun u yoq bu yoqida. Brigada bormi? Brigada Ishchilar bor. Bor, bolalar. Bo'ldi. Brigada ikkita komplekt brigadamiz bor. Aha. Aloqaga chiqaveradi. Aloqaga chiqaverasizlar. Ko'paytirib ham qo'yishadi. O'zbekiston bo'ylab. Zo'r. Yana bitta xonadonga keldik. Patolog sohasida hali bunaqa ko'p joyga bormadik bitta video uchun, akalar. Bularni hammasi sizlar videodan ko'proq ma'lumot olib, maza qilishlaring uchun va albatta layk bosishlaring uchun ham. Go'zalligini. Bu tarafga ketdik. Bu qachondan beri moda bo'lib ketdi, aka, bu ish? Bu ish 2 yil, 3 yil bo'lib qoldi moda bo'lganiga. Уже trendga chiqdi. Trendga chiqdi. Qaranglar, bu juda ham ko'p ekan hozir. U qo'shni, bu qo'shni, narigi taraf ham yonma-yon bo'lib ketyapti. Hozir yana bir joyga boramiz a? Boramiz yana bir joyga. Xullas, zo'r yangilik ekan. Endi yaxshi tarafi, рейка siyu materiali hammasi sizni bo'yningizda. Леса pesa hamma yo'g'i. Леса lari bilan. Леса lari bilan. Mehnatlari bilan. Mehnat hamma yo'g'i. Yotar joy bilan bir mahal ovqatmi, ikki Bir mahal? mahal ovqat. Qolsalaring ikki mahal. Ikki mahal ovqat. Qolsa. Vodiyda o'sha qatnab ishlaydigan joyda bir mahal ovqatni stolga yorib qo'yib ishlaydi. Boshqacha chiroyli chiqar ekan. Yaxshi tarafi, o'sha uyni ichiga ham, tashqariga ham ketaveradi. Ketaveradi. Qarang, enini nechigacha qilib bera olasiz? Misol uchun, bitta yaxlit figurada. Размер ketilaveradi. Ketaveradi ekan. Ketaveradi. Chunki boyagi ikki qavatli uyni tepasi rosa katta joy ekan, bitta yaxlit katta doira qilib yuborishibdi. Go'zal. Hozir yana bittasiga boramiz, uni ham ko'ringlarchi. Menimcha, hali ham layk bosmay o'tirganlar oxirgisida bosib yuborasizlar. Hozir ham bosmay turinglar, bo'pti, keyingisida bosib berasizlar. Navbatdagi xonadonga keldik. Bu yer ham xuddi shu MDF потолок bo'lgan. MDF потолок. Aka, nechi kvadrat edi, qanchada bo'ldilar? Aka, 130 kvadratida 9 kunda, xudo xohlasa, tugatib chiqib ketdik bu xonadondan. 9 kunda полный потолок Полный bitdimi? Потолок. Montajlarigacha? Montaji hamma yo'g'i. Yonishi ham ajoyib ekan. Buni xohlagan rangga yoqib beramizmi? Buni xohlagan rangida, xohlagan turida, xohlagan fasonida qilib beramiz. Mana shu holatdagisini narxi 350 dan 450 gacha. Lampochkalar, montaji hammasi ketadi. Hammasi ichida. Mana bu Montaji tarafdan bitta ko'rsat. Qaranglar. Xullas, bir 50-60 xil turi bor ekan. Bu ham navbatdagi tur.